Assalomu alaykum azizlar, hurmatli futbol ishqibozlari. Endi chiqish qilmasak bo'lmaydi. Favqulodda chunki tunda o'zi hammasi tunda bo'ladi. Superliga janjali ham yodingizda bo'lsa, tunda sodir bo'lgan edi. Bugun esa hamma joyni ag'dar-to'ndar qilib yuborgan xabar Lionel Messining Barcelona bilan shartnoma imzolamagani, davom ettirmaganligi. Ochig'i ajablandim. Ajablanishimga yetarlicha sabablar bor edi, boshqa ish bilan mashg'ul edim. Xabarlar oqimini kuzatmadim. Kamdan kam bo'ladi-yu bu voqea, lekin bu safar kuzatmagandim. Keyin birdan hammasi deyarli hal bo'lgach, o'sha muzokaralar tugagach shu xabardan voqif bo'ldim. G'alati bo'ldi. Endi Lionel Messi bo'lgani uchun Barcelona bilan uzoq yillar davomida tandem bo'lib ishlashgani uchun, Barselonaning akademiyasidan chiqqanligi uchun, balkim bu xabar, umuman Messining darajasi ham bor bu yerda, lekin bu yerda sadoqat, boshqa narsalar bir-biriga qorishib ketgan, shuning uchun hali davom etyapti. Bu videoni tongga yaqin joylayman, nasib qilsa juma oqshomida 18:00 da biz futbol studiyasida hali muhokama qilamiz, xudo xohlasa. Keyin shanba kuni efirga 14-chi hudud qo'yilgan, 14-chi hududni umuman boshqa uslubda tayyorlamoqchi edim, hammasi ag'dar-to'ntar bo'lib ketdi, hammasiga ta'sir o'tkazdi. Messi xullas Barselonadan ketganligi ma'lum bo'ldi. Endi hozir Lukomski va Qahramon Aslanov, hamyurtimiz, ajoyib futbol jurnalisti bergan xabar bor. O'sha xabardan boshlasam maqsadga muvofiq bo'lardi. Xabar emas, mulohaza. Barcelona qandaydir foiz kuchga egaki Messini olib qolishi mumkin, Messi bilan shartnoma imzolashi mumkin. Bu variantni esdan chiqarmanglar qabilida. Ular maqola yozishdi. Bu ham bor, to'g'ri. Lekin bu anchadan beri pishib kelayotgan voqelik bo'lganligi uchun va Barselonadagi vaziyatdan ogoh bo'lganimiz boisidan Messi 2 yildan beri Barselona rahbariyati bilan kurashib keladi, pul masalasi oshib ketyapti, Barselonaning muammolari ko'payib ketyapti va oxir-oqibat mana shunday nuqtada yechim topgan bo'lsa ajabmas. Mening versiyam shunday. Messi hozir aytishyapti-da, misol uchun agarda Barselona bilan Messi shartnoma imzolagisi kelmasa, nima uchun Barselonaning shtabiga keldi degan savolni berishyapti. Demak, u aslida Barselonada qolmoqchi bo'lgan, birdan ichkarida nimadir bo'lgan, chiqib ketgan bo'ldi, kelisha olmadik deb chiqib ketgan deyishyapti. Men bu fikrga qo'shilmayman, sababi Messi erkin agent sifatida jamoasiz qolgan ersada hamma taxmin qilib turganda, mana ko'rdim, o'sha shtabga kirib ketayotgan paytida, Barselona ofisiga kirib ketayotgan paytda juda ko'pchilik hamyurtlarimiz ham yozishdi, boshqalar ham yozishdi, birozdan so'ng Barselona futbolchisi bo'lib chiqadi, taxminanmas, bu aniq ishonch bilan yozishdi, lekin u yerdan boshqa voqealar bilan chiqdi Messi. Menimcha Leo Messi o'zi oldindan plan qilgan. O'sha surat bejizga chiqmadi hamma joyda. Argentinalik va PSG futbolchilari bilan turgan braziliyalik Neymar ham bor. Barchasining surati 4 kun oldin Neymar uni Instagram sahifasida e'lon qilgani ko'p narsalarga ishora edi, endirildik. U paytda unaqa ishorani bilmayotgandi, kelajakda bo'lib qolishi mumkin degan taxminlar yangrayotgan edi. Endi o'shaning messeji bo'lib qolyapti. Demak, Messining rejasi aniq bo'lgan. Aniq PSG'ga yoki yana qayerga bo'lishi mumkin. Manchester City'ning Grealish transferini birdaniga e'lon qilib yuborgani, ko'pchilik aytibdi, Grealishning transferi esdan chiqib ketdi. Grealishni hamma esdan chiqarib qo'ydi deyishyapti, lekin bu haligi epizod rol aslida. Epizod rol juda ko'p narsaga oydinlik kiritadi. Manchester City'ning eshiklari Messiga yopiqligini bildiradi. Chunki unga 10-chi raqam topshirildi. 10-chi raqam bu Messiga message. Bu tomonlarga kelib yurma, 10-chi raqam egasi bor, biz yangi iqtidorni oldik degani. Xullas, tushunarli. Endi PSG varianti qolyapti. PSGdagi haligi surat va oldindan planlashtirilgan ishlar. Demak, agar planlashtirilgan bo'lsa, nima uchun Barselona keldi desangiz, javobim shuki,
Barcelona'ya barbar adab noktayı nazardan hem kelip koyuş gerekiydi. Bu bir. İkinciden, nabodo Barcelona'nın super taklifi bulsa çedeyen bir 0.1% faizlik umidiyen bölgen buluşu mümkün. Lekin bilede, şarait ahval ağır, onge unaqa taklif bildirişi olmaydı. Lekin kelip durup, o şey takliflerini eşitiş gerek. Yani kelmesden turib PSG'ye ketib qolganda juda yomon ta'sir o'tkazardi bu voqelik. Keldi, demak ichkarida gaplashgan, uzoq muzokara bo'lgan va rozi bo'lmagan ikki tomonga ham bu qulay ssenariy edi. Barcelona ham Messini olib qolishning turli yo'llarini qidirayotgandi, lekin berk ko'chalarga kirib qolayotganligini o'qiyotgandingiz. Sotadigan futbolchilar jarohat olib yotibdi. Ketmayapti, Griezmann muammosi bor, zaxirada o'tirgan futbolchilarga katta-katta pullar to'layapti. Xullas, bunaqa talov topda o'z bosh Messidan boshqa futbolchilarning muammosini hal qila olmayotganda, dunyoning eng ko'p maosh oladigan futbolchisini yana qaytarib olib kelish, unga qandaydir katta pul taklif qilish real voqelik emasdi. Messi bilardi, lekin odob nuqtai nazardan bordi, gaplashdi va endi iloji yo'qligini tushunib yetdi. Marca nashrining gapi menga yoqdi. Messi loyihaga ishonmayapti dedi. Loyihaga ishonmayotganligining yana bir sabab bor. Messi hozir mayli qandaydir yo'llar bilan, kreditlar bilan olib qolingan taqdirda ham muammolarni kattarishi, kattalashtirib yuborishini his qildi. Ya'ni Messi bundan keyingi faoliyati bilan birinchidan 34 ga kirgan va uslub tomonlama, o'yin tomonlama baribir orqaga ketishi kutilayotgan futbolchi. Pressingda kam ishlashi bor. Oxirgi paytda juda hamma o'yinlarini qutqarmayotganligini ko'ryapmiz. Barselonadagi futbolchilar unga qarab qolishgani borgan. Xullas, foydali ish koeffitsenti bilan birgalikda nisbatan zararli tomonlari ham yuzaga chiqayotganini o'zi Messi his qilayotgandi. Va endi moliyaviy tomondan ham muammolar ketidan muammolar tug'ilardi. Hali kreditni yopolmasdan yanada katta muammolar girdobiga kirib ketishi aniq edi Barselona. Va oxirida kim aybdor? Eng katta aybdor Messi bo'lib chiqardi. Mana shu yigit uchun qildik, nima ham qila olardik deb turib muxlislarga bayonot berishlari mumkin edi. Messi bularni hammasini bilardi. Shuning uchun ikkita tomonni ham muammoga kiritmaslik uchun boshqa yo'llarni ixtiyor etgan bo'lsa ajab emas. Xullas, Messi Barselonadan ketdi. 0% qandaydir foizlar yana Barselonaga qaytishi mumkinligi haqidagi gaplarga men uchun ishonmayapman, chunki bunaqa ketishdan keyin kelish qiyin. Agar La Liga rahbariyatida o'zgarishlar bo'lib turib, butun bir ligaga ta'sir qilib, katta bir qo'zg'olon boshlanib ketmasa, bilmadim. Lekin bu baribir Messi bo'ladimi, Ronaldo bo'ladimi, kim bo'lishdan qat'iy nazar, bu bir futbolchi va futbolchining shartnomasi ikkita tomon muzokarasi ostida nihoyasiga yetdi. Shuning uchun tabiiy qabul qilishimiz kerak. Aslida tabiiy qabul qilish qiyin bo'lyapti. Chunki Messining o'zi yillar davomida ketmoqchi bo'lgan vaqtlari bor. Ketmoqchi bo'ldi, harakat qildi. Keyin oxirgisi Bartomeu bilan janjallarda Manchester City'ga deyarli bir oyog'ini qo'ydi, lekin ketmadi. Oxir-oqibat ko'rdi, yangi prezident kelib ham muammolarni butunlay yopa olmas ekan, iloji yo'q ekan. U ortiqcha yuk bo'lishdan menimcha uyaldi. Chunki ortiqcha yuk bo'lardi. Messiga to'lanadigan pul Barselonaning boshqa futbolchilariga to'lanadigan pul bilan deyarli barobar bo'lgandan keyin baribir bu yo'lga muammolar ketidan muammolar tug'dirishi mumkin edi. Ikkita tomon ham o'z yo'li bilan ketdi va endi bu yo'g'i Messi bilan agar kameramiz ketadigan bo'lsa, juda qiziqarli sarguzashtlar guvohiga aylanishimiz mumkin. Chunki Messini Parij kutib turibdi menimcha va Parijga borib turib Neymar, Ramos, Mbappe'lar bilan bir jamoa vakiliga aylangandan so'ng u tomonlarga uning azaliy raqibi Cristiano Ronaldo ham kelib qo'shiladigan ersa bu yilni hech qachon unuta olmaymiz.
Bu yıl bizga İtalya terma jamoasining Yevropa chempioni nomini taqdim etgan yil bilan emas, balki Messi hamda Ronaldo, Neymar uchligi maydonga bir libosda tushib kelishi bilan esda qoladi. Shu kunlarga ham oz qolyapti shekilli, mening taxminim shunday. Salomat bo'ling.